Assalomu alaykum hurmatli aziz vatandoshlar. Biz Samarqand viloyati Izki Moskva kolxoz katta naymandamiz do'stlar. Bu yerda Siroj akamiz qilayotgan ishlarini sizlarga batafsil ma'lumotini beramiz. Siroj aka. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, O'tkir kanal obunachilari. Hammalaringiz yaxshi yursa, ancha tanaffus bo'lib qoldi. Reklama chiqarishga men endi vaqt bo'lmadi, to'g'risi O'tkirga reklama olishga endi asosdan vaqt topib bir ikkita obyektlar chiqarsak xalqqa. Siroj akamiz qilayotgan ishlari aka. Bu endi qanday fason nomlanadi bu? Bu mana shu yerda eng zo'r trendga chiqqan fason bu mix variantidagi. Mix varianti. Bu Toshkentga ham, Qashqadaryo, Sirdaryo hamma joygacha bordi bu fason trendda chiqqan. Mana shu asl darvozaxonalarga orqadagi. Hamma joyga fasadga mana shu fason juda yarashyapti. Ichki tomonga juda ham yorayapti-da bu. E'tiborsangiz darvozaxona telefonlar bilan umuman o'xshaydi. Darvozaxona o'zida juda chiroyli ajoyib ko'rinish bor bu yerda. Chetlariga qora mramor fasonda bo'ldidagina, o'rtalariga o'sha mix variant g'ishtcha, qora, sariq, o'sha bunisi ham mramorda. Uch xil rangda o'rtada, atrofiga aylangan qora mramor bo'ldi. Yana bu yerda nasıl bo'ldi? Mana bu shoflarga polnosda oq fon beriladi, oq fon. Xohlasa bu shofni boshqa fonga o'zgartirish ham mumkin. Hech qanday narsa. Endi asobi oq yarashyapti fonga. Asobi oq bo'lgan. Bu yerda obshi 76 kvadrat edi. Bu yerda darvozaxona obshi 76 kvadrat. Buni kvadrati obshi mana shu kesib chiqarib, kesib tayyorlab berishni, olib berishni dastavkasini Samarqand bo'yicha bu kvadrat 60 ming so'mdan 400 gram kles qo'shib beriladi ichida, lak qo'shib beriladi. Mana shu narsa 60 ming so'm bir kvadrat. Demak, kvadrati 60 ming so'mdan. Buni xilma-xil rangli, misol qarang, mix variant bo'ladigan bo'lsa, rangiga ahamiyati yo'q, faqat kvadrat. Ha? Misol 10 xil rang tanlasa ham, u farqi yo'q, umuman. Rangda, razmerda, misol uchun kattaroq razmer qo'llashi mumkin. Ya bir boshqacha fasonlar, o'zi однотонный qilib, misol uchun однотонный endi g'ishtchaga bu narsa ketmaydi, baribir, to'g'risi. Bir qavatli однотонный g'ishtchani hozir keyingi obyektivimizdan ko'rsatib o'tamiz, lekin bu mix variantlardagi mana shu любой rangdagi, любой razmerdagi hammasi 60 ming so'm kvadrat. Endi aka, bu hozir mana shu g'ishtchalarimiz nechiga chiqib kesilgan bu? Apparatda kesilgan. 33 razmerda. 6,5-33 razmerda. O'zi shunday uzoqdan qaraganda ham uzunligi, eniga bir-biriga juda yarashib turibdi. Ajoyib chiqqan. Do'stlar, apparatda kesiladi mana. Уже umuman bunaqangi o'ynagan joylari yo'q. Ha. Bir xil standart uchadan. Aka, hozir ikkita rang, ikkita nima bo'lyapti? Nimasi? Narx bo'lyapti-da endi. Ikkita narx bo'lyapti. Bu keyingi obyektdan asosan o'zimiz ham ko'rsatamiz. Bunisi 60 mingdan ko'radi. Samarqand bo'yicha dastavkachida kley 400 gram lak qo'shib beriladi. Demak, 70 kvadrat dedik-a bu yerda. 76 kvadrat. Ha, 76 kvadrat joyimiz mana. Do'stlar, mana darvozaxonamiz. Juda ham keng ekan, ajoyib holatda. Mana amakimiz bizlari. Mana do'stlar. Bu yerda tunuka xona, o'zimiz shahar kanishi. Do'stlar, mana akamizni gidlari bilan bo'lgan Shahzod do'stimiz bu yerda tunuka fonlari bo'lgan deyapti mana. Fasonda Obid akani o'zi tanlagan. Obid akam. Tunuka xona ham bir Shahzodlar qilgan. Endi bu yerda o'sha tushunarli bo'ldi. Misol uchun yana qanday bu 60 mingda qanday bo'lishi mumkin degan bu qarang. Boshqacha mramor fasonda ham bo'lishi mumkin. Bir misol mramor fason sariq bo'lib turib, orasida qora tomirchali, oq bo'lib turib, orasida qora tomirchali bo'lib turib, to'rtburchaklar plastrga boshqacha rangda shunaqa fasonlar ularni 60 mingdan. Demak, rangda ahamiyati yo'q. Ha? Razmerda ham ahamiyati yo'q. Kvadrat. Do'stlar, bitta narsa, bu hozir bir qavatli, ikki qavatlisi bor, u narxi o'zgacha bo'ladi, aka. Narxi o'zgacha bo'ladi. Buni keyin misol uchun qanday tushuntirsa, hozir boshqa obyektga ham ko'p obyektlar bitgan, endi hamma joyga kirib chiqishga vaqt bo'lmaydi. Shuning uchun bitta shu yerda o'zida 60 mingta tushuntirib o'tib ketganimiz yaxshi bo'ladi. Shu 60 ming shu mramor fasonda mana shu mix variantlarida hammasi 60 ming. Do'stlar, lekin darvozaxonaga juda ham yarashibdi. Mana e'tibor beraylik. Juda chiroyli chiqqan. Darvozaxonamizni ham ochsak, o'zi ma'lum bo'ladi. Yarqisligi ochadi. Buni bemalol suv bilan yuvsak bo'ladi. Mana qilib ranglari chiqishi yo'q. Demak, polnosda kleylar berilib, juda ham ajoyib bo'lgan. Mana darvozaxonamizni ochdik, yorug'ligi mana bizlar.
Bemalol xohlagan vaqtda chang bilan boshqa bilan bemalol yuborish mumkin. Endi yana bitta narsani tavsiya qilaman, iloji bo'lsa, endi ko'cha tomon, bu yer darvozaxonadan chang bilan urmaydi. Ko'cha tomonlarda bo'lmaydigan bo'lsa, bunaqa mana shu fasonlarni bir yilda bir laklab qo'yishni tavsiya qilaman. To'g'risi. Endi hamma ko'p joyda bir 4 yil, 5 yil deyapti, unday emas. Bir yilda bir laklab qo'yish uncha qimmat narsa emas laklash. Misol uchun ko'p vaqt talab qilmaydi. Umri uzayib ketaveradi bu narsa. Mana qarang, Sirojga hamma narsani aytamiz-ku, lakta aytmaymiz-da. Xo'p, mayli, 1 yildan keyin laklaydigan bo'lsa, 100 kvadratga qancha ketadi? 100 kvadrat ketadigan bo'lsa, lak 13 litr, 14 litr lak ketadi. O taxminan qancha bo'lishi mumkin? Endi qayerda bir 150 mingga borishi mumkin. 150 ming. Qiyishi bilan 200 ming ketsin. Shunday. Ha? Apparat bilan 400 ming ketsin, necha? Ishlarsa emasda, bir laklab qo'ysa, shu umri uzayib ketaveradi bu narsa. Endi darvozaxonalarga uncha olmas, chunki men mana shu bo'lganimizda bu yer akkuratni joy, uncha chang bo'lmaydi. Chang bo'lmay, quyosh tegmaydi. Ko'cha tomonga ko'proq tavsiya qilaman, shu bir yilda laklab qo'yish. Do'stlar, mana shu ekranda raqamlarda WhatsApp, Telegram bor. Hozirgi kunda Samarqand bo'yicha, boshqa Qashqadaryo, Surxondaryo ko'p viloyatlarga akamiz Toshkentgacha dastavkalari bor, Siroj akamizda. Demak, gibga kamillar yetkazib beryapti. Hozir ishlari sifatli, hammasi ajoyib, ko'rib tursa ishlarini. Ko'pchilik akalarimiz mana YouTube ijtimoiy tarmog'idan ko'rib, ya'ni mana shu uy egasi, xonadon sohibi ham mana shu YouTube ijtimoiy tarmog'idan ko'rib, uylariga taklif qilgan. Mana juda ham chiroyli, juda ham ajoyib chiqqan. Hozir bitta ikkita videolarni ishlarini ko'rsatamiz. Agar hammasiga kiradigan bo'lsak, to'g'risi shu bugunimiz yetmay qolar. Hozir keyingi obyektga bir ko'raylik. Keyingi obyektga boramiz, ha? Mayli, xo'p. Mana bu keyingi ishimiz, bu yong'oq rangida. Adres klinker bu. Vatanlarda bu yerda mana bu 80 mingdan degani mana shu. Narxi 80 mingligi, mana bo'rtib chiqib turadi ishlar hammasi. Sababi nima bu 80 minglik aka? Двойной bo'ladi bu. Двойной. Mana ishlar qarang, e'tibor qilsangiz hammasi bo'rtib chiqib turadi. Demak, mana shu. Endi hamma videomizda aytib kelganmiz, xuddi shunday narsa, mana shunday shoflari ham o'zida buni. Mana shu qora shoflari ham o'zida. O'zgartirsak ham bo'ladi shofini, ha? Bu rangni o'zgartirish mumkin. G'ishti ham bu rangni o'zgartirish mumkin. Hech qanaqa muammosi bo'lmaydi. Bu yerda keyin yana endi boshqa obyektlarga qaraganda sal o'zgartirish kiritdik. Bu yerlarga atkozlarga qora mramordan yopishtirdik bu yerga. Atkozlarga qora mramor. Hamma atkoz. Oldingilari yo sariq, yo bunga qaraganda ko'mir ish bo'lyapti yo o'zi bo'layotgan edi. Endi bu yerga o'zgartirish kiritib, polni atkozlarchi yo'lbosh bakovoyiga shu mramor fasonda bo'ldi. Bu yana bitta vazifani bajaradi. Bu yerga tega yopishtirish va boshqa narsa qilish kerak emas. Расход kamayadi. Расход kamayadi. Ham uniyodati. Ha, plus yana nima bo'lyapti? Shunday lubba joyda irong'ish terilganda mana shu atkozlar chetiga kafel teriladi. Qora mramor kafel. Atkozlar chetiga. Albatta. Bu yerda ham xuddi shunday uzoqdan qaraganda shu narsa ko'rinib turibdi bu yerda. Irong'ish terilganday, bu yerga kafel terilganday, mana so'klarga ham so'klar bunaqa fasonda bo'lgan. So'klar xuddi kafel bo'ladi. Ustiga mana bunaqa qora mramordan mana shunday palasa yozilib chiqqan. Palasa. Endi hali biz cholalari bor, laklanmagan hali, stolda ishlayapti. Bu Versace mana. Bu yerda Versace shu tilorang svetda. Sirojin aka, endi shu o'rinda bitta gap aytib o'taylik. 60 minglik edi birinchi videolarimiz, ikkinchi videomiz mana bu 80 minglik, ha aka. Endi qarang, irong'ishlarning kvadrati, ha? Kvadrati qancha va bu hozir buni kvadrati 80 ming so'm. Arzon varianti 60 ming so'm. Irong'ishtini, ha? Kvadrati qancha aka? Shu haqida ma'lumot bering. Irong'ishda общий bitishi, mana shunday bitish holati 450 minglarga aylanadi. 1 kvadrat 450 ming so'm, ha? Aha. Mana shunday bitishi. Shoflariga qora qo'yib, mana shunday ichga rasm. Hammasi bitishi 450 ming. Shu atrofda plyus minus. Buni tugashi qanchaga boryapti? Buni tugashi где-то aylansa 150 minglarga maksimum. Agar misol uchun tagi zatika qilinmagan bo'lsa, losh o'qib turgan bo'lsa, usta pullari bilan maksimum 150 ming aylansa. Demak, 300 ming so'm kistamizga qolar ekan, ha? Unga qancha garantiyaga, bunga qancha garantiya, aka? Bu mana shu devor agar tushib qolmasa, bu turaveradi. Aha. Umuman absolyutni shunday ko'rgan odam shuncha obyekt qilyapmiz. To'g'risi, birontasi hammasi shuni ko'rgandan keyin o'zi bilyapti. Bu nimaligini ushlagandan keyin haqiqatan zo'r narsa. Bu narsa shu devor tushib qolmasa bo'ldi. Demak, bu qancha vaqt bo'lsa ham, bu endi misolda aka yana bitta narsa, endi unday narsa bo'lmasinki, zilzila bo'lsa yoki boshqa bo'lsa ham bu devor qanday tursa shunday turaveradi. Atak trishina bo'lmaydi, o'y qilish bo'lmaydi, og'inish bo'lmaydi. Umuman trishlash. Ha?
любой tirishdan o'zi shop bo'ladi. Yorilishlarga ham Gipki klinkerda, cho'ziluvchan klinker deydi. Cho'ziluvchan g'isht degan. Mana uni beradi bu. Umuman yorilish yo ko'chib ketib, yo rangi o'zgarib qolish unaqa narsa bo'lmaydi. Buni lekin buni keyin misol boya aytdim-ku, narga 60 minut 1 yilda bir langlab turish kerak. Buni 2-3 yilda bir langlasa ham bo'ladi. Lekin aytib o'taman, hammasini bir yozgi kunlari har doim yuvib turish kerak. Yo'rdimi? Suvga chidamli, issiqqa chidamli, sovuqqa chidamli. Shu bir yuvib tursa, shu yuvgan sanoda ochilib blisk berib, chiroyiga chiroy qo'shiladi. Turadi-da. Shu chang, любой narsa ham chang o'tiradi-ku. Shu uchun bir yuvib tursa, normalniy bo'ladi. Do'stlar, e'tibor beramiz, juda ham chiroyli, neodatiy chiqqan ustakalarimiz qo'llar tat ko'rmasin. Mana hammasi abdushu, вообще konkretni bo'lgan. Versace'lar e'tibor beramiz, ichkari qismlari tillarang, yuqorilasi qora. Mana mramorli fason, mana uje bu bunaqasi hozir kafellarda ham bunday chiroyli chiqmaydi. Juda ham chiroyli chiqqan. Mana shoflari oq, juda chiroyli chiqqan. Mana e'tibor beraylik. Neodatiy ishlangan. Versace'ning yuqori tarafiga e'tibor beradigan bo'lsak, berlarga ham mana mramordan qo'yilgan. Endi devorimizga e'tibor beramiz, shoflariga hammasi cho'tki chiqqan. Atkazlarga keladigan bo'lsak, do'stlar, mana atkaz. Mramorli fason, mramor fason usti bilan kelyapti-dagini уже beri qo'shilib ketyapti. Bu ishda to'g'risi Bahrom ustaning o'zimiz usta yigit qilgan, juda akkuratli, juda bejirim chiroyli qilib bizga ajoyib qildi. Do'stlar, parcha akalarimizni shu hozir Yevropa ham to'liq tan olyapti. To'g'risi, usta aka agar parcha qaradan bo'lsa, kesin deyishadi. Mana do'stlar. Bu yerda ham mana Tunukaxon Shahzod o'zi chiqarib bergan bu yigit. Mokri variant. Mokri variant. Do'stlar, mana mokri varianti, do'stlar, mana e'tibor beraylik. Juda ham chiroyli chiqayotgan. Tunukaxon. Nima dedingiz? Bu yerga zavodskiy uголок olishtirganmiz, chunki bu narsa qalinligi sababli buklab bo'lmaydi buni. Buklash loji yo'q. Buni umuman buklashdi, buklash loji yo'q. Bu yerga уже mana shunday tashqi uголокlarga mana shunaqa zavodskiy uголок yopishadi. Zavodskiy uголок. Endi yana bitta narsa, bu narxi bunday qimmat emasmi? Buni bir donasi 35 ming so'm turadi, 3 metr. 3 metr, 35 ming so'm. Katta pulga aylanmaydi. Bu tomoni. Aha. Akalar oldi tomonlariga e'tibor beramiz. Hozir mana shu joyi qolibdi, o'zi shu plintisda ana uголокcha bilan mana shu yer qoldimi deyman, yakunlanishi. Shunday. Ustakalarimiz yakunlabdi mana o'sha. Mana shu joy bilan e'tibor beraylik. Bu yer bir aytib o'tamiz, o'zimizning qo'shni mahallada, Parcha Chandir mahallasida qilingan bu arximiz. Yo'l ustida, Chandir sentri. Shu yo'l ustida qilingan bu arximiz. Shunday. Bu yerda ham oq fon berilgan shoflariga, ustiga o'zi qora bo'lgan. Mana bu oq projilkalar bir-biriga ulanganda, xuddi dona-dona qora yopishgandek ko'rinadi. Buni qaraganda. Mana do'stlar, Versace'lar pagonometrga yuradi, Versace'lar. Metr 20 ming so'mdan Versace'ni. Versace metri 20 ming so'mdan pagonometrga yuradi, demak, Aha, 20 ming so'm. Buni pastki qismidagi hozir aka mana bunisi aytdik 80 ming so'm, 80 mingdan o'sha shunday bitishi, mana shu laki qarang. Bunga 450 gram kley qo'shib beriladi, lak qo'shib beriladi. Bonus lak qo'shib beriladi. 80 ming ichidan shu hamma narsa. Faqat Versace 20 mingdan metr pagonometrga yuradi. Uzoqroqdan bir fon deb, uzoqroqdan qara. Do'stlar, mana uzoqroqdan ko'rsataylik, mana. Haqiqatan mana o'g'limizga ham juda chiroyli chiqqan. Kim mana shunaqangi ishlarni uylarida qildirmoqchi bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekranda raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Uyning husniga husn qo'shib turibdi. Mana do'stlar, arzon varianti, demak, bu Eron g'ishlari variantidan. Sirojin aka, qo'llaringizni ko'rmasin. Ustakamiz ham qo'llar ko'rmasin, charchamaysiz. Mana rahmat sizga ham o'tkazing. Sirojin akamiz safar berganlar hammasiga ishiga omad, sog' salomat yetib kelsin uylariga. Endi bitta narsa aka, endi maqtashamas bo'lgan gap. Hozir mana Toshkentga, Surxondaryo, Sirdaryo, Qashqadaryolarga tovar yuboryapsiz aka. Sizni mana shu ishlaringiz ko'ryapti, sifatli, yoqdi, yuboryapsiz, to'g'rimi aka? Do'stlar, mana ishlari yoqyapti. Hozir ko'rgan insonlar ham rahmat aytayapti. Ko'rgan odam hozir yo'lda o'tgan inson ham kelib turib ishlab ko'ryapti. Bu qanaqangi narsa deb. Akalar, mana shunaqangi ishlar agar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilamiz. Aka, endi misol zalog qanday bo'ladi? Shu haqda ham bitta ma'lumot bering. Zalog hamma joyda
любой joyda o'lchasam o'zimiz qishloqda bo'ladimi yo boshqa joydami zakazini misol uchun kvadrat o'lchanadi 50% avans berilishi kerak 50% avans beriladi material chiqarib hamma material olib bergandan keyin qolgan 50% beriladi demak yillik foizini ha shunaqa qilsak bo'lardi keyin yana bir gap kimki mana shu hunarni o'rganmoqchi bo'lsa bir shogird chiqmoqchi bo'lsa shu biznesni boshlamoqchi bo'lsa shundan keyin to'g'risi bir 15-20 ga aytib shogird chiqardik Tojikistondan shogird chiqardik va shu hammasi chiqishlarni boshlab yo'lga tushirib plyusga o'tib bo'ldi. Do'stlar, mana akamiz yo'nlariga endi vaqt bo'lmadi, ki dedi, menda ham vaqt bo'lmay qoldi. Tojikistonlardan даже shogirdlar keldi. Shogirdlar demak ish o'rganib, hozir Tojikistonda ham ishlar ketyapti. Boshqa qo'shni viloyatlardan shogirdlar kelgan. Aka, ishingizga omad, charchamang, kasblarga baraka, el xizmatidan charchamang. Omon bo'ling.